O'zbekiston, Qirg'iziston, Xitoy yo'nalishidagi yangi temir yo'lini qurishda real siljishga erishilganiga xalqaro doiralardagi ekspertlar jiddiy e'tibor qaratdi. Xo'sh, yangi transport koridori nimasi bilan ahamiyatli? Dastlab yangi temir yo'l tarmog'i haqida tasavvur hosil qilsak. Ushbu loyiha Xitoyni Markaziy Osiyo bilan bog'laydi va yuklarni Yevropaga hozirgidan tezroq yetkazish imkoniyati paydo bo'ladi. Temir yo'l tarmog'i O'zbekiston, Qirg'iziston va Xitoyni Kaspiy dengizi portlariga olib boradigan eng qisqa yo'lga aylanadi. U yerdan esa Yevropa bozori majoziy ma'noda aytganda bir qadam. Demak, yangi marshrut Yevroosiyo transport tarmog'i tuzilmasini sezilarli darajada o'zgartirish mumkin. Negaki loyiha katta potensialga ega. Bir yilda 10 million tonnagacha yuk tashish salohiyati. Bu hali hammasi emas. Dastlabki bosqichda Yevropaga, keyingi bosqichda esa Yaqin Sharq mintaqasi va Hind okeaniga chiqish tezlashadi ushbu loyihaning realizatsiyasi bilan. Yangi transport koridori O'zbekiston va Xitoyni bog'laydi. Ya'ni bugungi kunda O'zbekiston va Xitoy rivojlangan temir yo'l tarmog'iga ega. Endi ularni Qirg'iziston orqali bog'lash kerak. Buning uchun Qashqardan Andijongacha 300 kilometrga yaqin temir yo'l qurish kerak. Xo'sh, marshrut qanday bo'ladi? Mutaxassislar taqdim etgan ma'lumotga ko'ra, Qashqardan boshlanadigan temir yo'l Porugar dovoni orqali Arpa va Makmal hududiga yetib boradi va u yerdan Jalolobodgacha davom etib, mamlakatimiz temir yo'l tarmog'i bilan bog'lanadi. Buni siz ushbu xaritada ham guvohi bo'lishingiz mumkin. Diqqat, zapret bormi va u qachongacha? Batafsil aniqlab beramiz. Rossiya Federatsiyasidan zapret va deportlarni sroqlari bilan aniq qilib tekshirib beriladi. Pasport rasmini Telegram orqali yuboring. Telefon 93-50-10-67. Xo'sh, bu loyihadan kim ko'proq yutadi? Uch tomonlama bekor deyilmagan, bu temir yo'l qurilishi hammaga nafi bordi. Xitoy yuklarini Yevropaga, O'zbekiston, Qirg'iziston orqali qisqa masofada olib borishga olib keladi. Qirg'iziston uchun bu qo'shimcha tranzit degani. O'zbekiston uchun ham xuddi shunaqa. Yevropadan tashqari Xitoydan kelayotgan yuklarimizni Afg'oniston orqali Pokistonga, Hindistonga bu katta foyda keltiradi. Eng avvalo O'zbekiston uchun Xitoy, Xitoy uchun O'zbekiston bozori ochiladi. Mutlaqo yangi savdo, iqtisodiy imkoniyatlar paydo bo'ladi. Agar bu imkoniyatlarni pulga chaqsak, yiliga 5 milliondan 10 millionga yuk ortiladigan bo'lsa, tranzit yuklaridan kamida temir yo'llarimiz 150-200 million dollarda foyda ko'rish mumkin. Sinergik effekti bo'ladi. 1 so'mli pul tiqadigan bo'lsa, 10 so'mli foyda ko'radi. Andijondan chiqadigan konteyner hozir Xitoyga bir haftada boradigan bo'lsa, ertaga xudo xolish yo'l bitgandan keyin 2 kunda Xitoyning Qashqar shahriga yetib boradi. Temir yo'l qurilishi logistik xarajatlarini keskin qisqartirib olib keladi. Hisob-kitoblarimizga qaraganda, har bir konteyner hozir O'zbekistonga kelayotgan, Xitoydan kelayotgan konteyner kamida 1000 dollarga arzonroq keladi. O'zbekistonga 100 mingta kelsa, bu 10 million dollar kamon bo'ladi. Yo'lkirani o'zida. Bu yo'lkirani arzonlashishi ertaga mahsulotni tannarxiga katta ta'sir qiladi hamda O'zbekistondagi xalq uchun bu narx arzonlashishiga olib keladi. Hisob-kitoblarga ko'ra, Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'li ham Yaqin Sharq ham Yevropa bozoriga yuk yetkazish uchun eng qisqa yo'llardan biriga aylanadi. Xitoy bozori O'zbekiston uchun juda qiziqarli hamda uning narxlari qo'shni mamlakatlarimizga qaraganda bir necha bor qimmat. Bu eksportyorlarga juda katta bozor borligini hamda ularning foydasini bir necha bor ko'paytirishga olib keladi. Asosiy maqsad shu. Ertaga temir yo'lda nafaqat yuk olib o'tiladi, kelgusida Xitoyga yuqori tezlikda poyezdlarda borish mo'ljallangan. Agar Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'l tarmog'i qurilsa, tashish vaqti qisqaradi. Narx arzonlashadi. Ko'hna qit'a Yevropaga boradigan eng qisqa transport yo'li ochiladi. Yangi marshrut ham naqdidan, ham vaqtidan yutish uchun ajoyib imkoniyat degani. Yangi transport yo'lagi 4380 km uzunlikdagi multimodal temir yo'l bo'lib, Xitoyni O'zbekiston bilan bog'laydi deb yozadi xalqaro maydonda o'z tahlillari bilan tanilgan Diplomat nashri. 10 milliondan ziyod auditoriyaga ega Global Times nashri esa Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'l tarmog'ining qurilishi bilan yangi Janubiy Yevroosiyo transport yo'lagi ochiladi sarlavhali tahliliy maqola chop etdi. Eurosianet portali ekspertlari esa O'zbekiston, Qirg'iziston va Xitoy yo'nalishidagi temir yo'l qurilishi bo'yicha uch tomonlama bitimning imzolanishini tarixiy voqea deb baholadi.